Bo'ldi. Xo'p dedim-ku, oyi. Hamma gaplarim esingda tursin. Ha, esimda, xo'p. Gul sovg'a qilsa olaman. Ha? Aptimni tirishtirmayman. Jilmayib turaman. Voy. Bo'ldimi? Voy, jilmayganing shumi? Ha? Tirjayapsan-ku. Yana qaysarliging qo'zyapti. Iltimos qizim, chiroyli muomalada bo'l. Tushundingmi? Agar yigit yoqsa, Qo'pol gapirmayman. Uyimizgacha kuzatib qo'ymoqchi bo'lsa, yo'q demayman. Oldingi safar ham shu gaplarni aytgandingiz, oyi. Bo'ldi-da endi. Oldingi safar gulni yigitni basharasiga otibsan. A yoqmasa, gulni olma. Peshonangni tirishtirma. Yigit kishinicha gavdasi yirik bo'lgani yaxshi. Darrov ayiqqa o'xshatishing shart emas. Ah, xo'p, bo'ldimi? Tugadimi? Mhm. Ha. Ketaveraymi? Ha, bo'ldi. Ruxsatmi? Omin. Ilohim, shu yigit taqdiring bo'lsin. Allohu akbar.